Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, go'zal va betakror tumanimiz, aziz beruniyliklar. Efirda yoshlar savol berganda ko'rsatuvi. Bugun savollarimizga Milliy tiklanish demokratik partiyasidan Beruniy tuman kengashi deputati va tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 47-maktab direktori Sharifa Yegambergenova javob beradi. An'anamizga binoan bugungi savollarni yoshlardan eshitamiz. Bizdan uzoqlashmang, eng qizig'i hali oldinda. Adolatni qaror toptirish uchun haqiqatga tik boqishladim. Haqiqat esa ko'p yolg'onlarni ochib berishi mumkin. Assalomu alaykum azizlar. Siz bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatmoqdasiz. E'tiboringiz markazida yoshlar savol berganda ko'rsatuvi. Biz sizga eng qiziqarli daqiqalarni ulashishga tayyormiz. Bizdan uzoqlashmang. Biz manzilga yetib keldik. Qani ketdik. Assalom. Xush kelibsizlar. Rahmat. Tashrifimizdan xursandman, qizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizga ilk savolim. Yaxshilik, savob, mehr, oqibat bu tushunchalar sizga tanishmi? Yaxshilik, savob, mehr, oqibat mening hayotimdagi kundalik shiorim deb hisoblayman. Men doimiy shunga amal qilaman. Siz aytgan gaplarga doimiy men amal qilaman. Xalq ta'limidagi ish faoliyatingizni qachondan boshlagansiz? Hamda faoliyatingizda qanday ijobiy va salbiy holatlar kuzatiladi? Men 1976-yilda Toshkent Davlat Pedagogika Institutini, hozirgi Nizomiy nomli Pedagogika Institutini tarix fakultetini bitkazib kelganman. Mening eng yaxshi omadim shuki, men shu 47-chi maktabda o'zim o'qiganman. Shu maktabda maktabni bitirganman va Toshkent Davlat Pedagogika Institutining 1-chi kursiga qabul qilinganman 71-yil, 76-yil tugatib, yana shu aynan shu maktabga o'qituvchi sifatida kelganman. Mana hozir pedagogik faoliyatimga 45 yil to'ldi. Shu davr mobaynida men juda ko'p yutuqlarga ega bo'ldim. 1987-yilda O'zbekiston o'qituvchilarining 7-chi sezdiga delegat bo'ldim. 91-yilda O'zbekiston xalq ta'limi a'lochisi ko'krak nishonini oldim. Shu yillar davomida 2011-yilda mustaqilligimizning 20 yilligi ko'krak nishonini va nihoyat bu yil 2021-yilda 1-chi darajali mehnat faxriysi ko'krak nishoni bilan taqdirlandim. Bu albatta mening yutuqlarim. Bundan tashqari o'qituvchi sifatida men 3 marta o'quvchilarimni tarix fanidan O'zbekiston Respublikasi bosqichiga olib chiqdim. O'quvchilarim juda ko'p. Juda ko'p o'quvchilarim tarix fanini tanlagan. Tarix o'qituvchilarim hozir tumanimizda 72 maktab bo'lsa, shularning 50dan ortiq maktablarda mening o'quvchilarim, shogirdlarim faoliyat yurgizib keladi. Endi birgina mening og'riqli nuqtam bo'ldi. 80-yillarda totalitar tuzum davom etdi. Mana shu davrda din erkinligi va boshqa bir qator erkinliklar bo'g'ib qo'yildi, qizlar. 1984-yil bir plenum asosida maktabimizga yuqori tashkilotdan xodimlar keldi va mana shu yerda menga ogohlantirish berib ketdi. Nima to'g'risida deb, maktabda ateistik tarbiya olib yaxshi olib bormagansiz.
Kudaga min katına şükür hazır günde bu illetlerin hemmesi yok olup gitti. Mena hazır gün geçe yaxşı iş alıp bari yapmaz. Okuşge, mehnetge, vicdan erkilige hiç kanday devletimiz tamamından toskıllık yok. Keyingi savolim, kitap, gazeta okup durasız mı? Bu haqda yaşlarga kanday tavsiyalar bera alasız? Elbette, bu siz mümkün emas. Kitap benim bir ömürlük yoldaşım. Hazır günge kadar her haftada men matbuat gazetelerden taşkarı özüm haklagin gazete jurnallarımda alıp okup duraman. Men kitapsız insanını ötmez bıçakka okşatamam. Kitap okup dursa aklımız çarklanadı. Men okucularımga hem şunu aytamam. Büyük Rus yazıcısı Gorki'nin bir ibarasını her bir okucumga sindirip baraman. Mendagi barcha yaxshi xislatlar uchun kitobdan minnatdorman degan ekan u kishi. Demak, mana shu kutubxonani boyitishga, o'quvchilarimizni kitob o'qishga qiziqtirishga harakat qilib kelaman. Sizga keyingi savolim, siz ham yosh bo'lgansiz. Xo'sh, bolalik chog'laringiz qayerda o'tgan? Qayerda o'qigansiz? Har holda bu darajaga erishish uchun yillar sarflangan bo'lsa, ne ajab. To'g'ri. Benim yaşlık dövrlerim ence kıyınçılıklar bile ötken. Kup balalı ailede, 10'ta ferzantın içi de, 2. ferzant bulam ben. Upetlerde deli işlerge kuprak cel kılınar idik. Hem anamızga karışar idik. Ence münce kıyınçılıklarda başımızdan keçirgenimiz. Hele etkenimde, ben bana şu dergahta mektebini bitirgen ben. Ben hazır ki okucularga men köprak hayran kalaman, kitapka kızkışı süsteyi tüyledi de, yine şu mevzuga kaçışka doğru gelipti. 5. sınıfta 8. sınıfının edebiyat hristomatiyası degen derslik olar idi. Oşa kitabını katta okuculardan alıp, okup çıkkan ben de, sınıf rehberimiz menin üstümden atanamga şikayet kılıp gelgen, bu kitaptan başını kütermiydi deyip. Mana şu kitap benim yaşlık dövrümde hem hemrahım olgan, mihnat bilen birge daimi özümün üstümde işlep vargan ben. Atanamga kelsek hal aytganımda atanalarım addigine insanlar bolgan. Lekin benim kitapka kızıkşım köbrak atamdan ötken. Atam 80 yaşta vafat ettiler. Şu petkeçe kitap okusunu kendine kılmaganlar. Demek menge atanamdan ötken kızıkış bulan bolsa gerek. Sizning hayattaki şiaringiz? Menin hayattaki şiarım yaxşılık kıl. Yaxşılık kıl, yaxşılık kıl ve yaxşılık kıl. Keyingi savolim, sizni odamlar orasida yuqori baholashadi, ya'ni oddiy odamlar bilan saylovchilaringiz bilan yaxshi munosabatingiz tahsinga sazovor. Siz bu xislatlarni majburiymi yoki o'zingizning xarakteringiz shundaymi? Adamlar arasında insanlar bilen, özümün saylovçularım bilen mülakat kılganımda onlar beni bilişedi. Mene şu kışlağımızdaki ahalının diğerli yarımdan köpü özümün okucularım. Mendeki katı kollık, intizam onların arasında tesirat kaldırgan. Şunun için ben özümdeki bu hisletlerini, icabilikini ezelden özümde şekillengen deyip hesaplayayım ben. Sizdeki adamlarken nispetten samimilik, sadece samimilik, addilik, müstakil şekillengen mi? Ya ki adam iras mı? Mendeki eğer hisler, yakışık hislet deyip hesaplasan var, bu hisletler elbette aileden alınken. Hele yukarıda aytıp öttüm, ata anam addigine kemterin, kemsukum insanlar bugün. Berçe yaxşı faziletler ata anamdan ötken deyip hesaplayayım ben. Ha, yaşlar meselelerde, joylarda muammolar uçara yaptı mı? Bunga yechimlarchi topil yaptı mı? Elbette yaşlar arasında muammolar uçara yaptı. Mene şu muammanın yechimini tapış uçun
yaxşı ijobiy natijalarga erishish uchun kattalar qattiqqo'llik qilish kerak. O'quvchilardan, yoshlardan talab katta bo'lish kerak deb o'ylayman. Talabchanlik kuchli bo'lsa, uyda ota-ona talab qilsa, maktabda o'qituvchilar talab qilsa, yoshlarimiz ko'ngildagidek shaxs bo'lib shakllanadi deb o'ylayman. Ko'pincha yoshlarimizning bunday ko'ngilsizliklarga uchrashiga otaning yoki onaning chetda yurishlarini ko'rsatishga bo'ladi. Ular ko'plari oilada yalnız onaning ta'sirida qoladi, tarbiyasida qoladi yoki buvining tarbiyasida qoladi. Men o'ylayman, ota-ona farzandlarini o'zi mustaqil tarbiyalab borish kerak. Chunki xalqimizda maqol bor, qush uyasida ko'rganini qiladi. Yaxshi oilaning farzandlari hamisha yutuqlarga erishib boradi. Mana shu yoshlar o'rtasidagi salbiy xususiyatlarni yo'q qilish uchun men o'ylayman, talabchanlik kerak, qattiqqo'llik kerak. Keyingi savolim, o'quvchi yoshlar uchun buyuk kelajak muhim. Siz uchun nima muhim? Men uchun avvalambor yurt tinchligi muhim. Oila xotirjamligi muhim. Yurtimiz tinch bo'lsa, oilamiz xotirjam bo'lsa, biz hamma narsani qila olamiz. Men shunday deb o'ylayman. Direktorga pora qanchalik yaqin yoki uzoq? Men korrupsiyaga tish tirnog'im bilan qarshiman, qizim. Ayrim o'quvchilarning maktabda telefon ishlatishiga qanday qaraysiz? Mana bu yil o'tgan yili pandemiya kuchayishi, vaksinatsiyaning olib borilmaganligi sababli biz ko'proq onlayn tarzda dars o'tishga o'tganmiz, bilasizlar. Lekin bu yil mana vaksinatsiya deyarli 50%'dan aşıp gitti. Hazır 6 sentyabrdan ananavi ders jarayonları başlandı. Men o'ylayman, ders jarayoniga endi telefonning hojati yo'q. Direktorning, ya'ni Sharifa Egamberdinovaning 3 oltin qoidasi nimalardan iborat? Birinchisi, muvaffaqiyatsizlikdan tushkunlikka tushma. Ikkinchisi, kechaning kunduzi bor. Üçüncüsü, hiç kaçan nalıma şükür kıl. Siz nafakat mektep direktörü, belki tümanımızın muhtabar ayollarıdansız. Bugün de ayol kızlarımızga bir yotgan imkoniyatlar haqida gapirsangiz. Bugungi kundagi ayol kızlarımızga berilayotgan imkoniyatlar, yordamlar to'g'risi meni hayratga soladi. Hazır kızlarımız, ayollarımız qanday ishni xohlasa, davlatimiz uni qo'llab-quvvatlayapti. Masalan, bizning 11-chi sinfni bitkizib, pedagogika institutiga o'qishga kirgan studentimiz boquvchisi yo'q, otasi vafot etgan. Hozirgi kunda 100% 1 yillik kontrakt to'lovini davlatimiz to'lab beryapti. Mana yonimizda tikuvchi qizimiz bor, Nigora Qo'zibayeva. Unga 30 million so'mlik kredit ajratib berilgan. Bundan tashqari ayollarga, masalan, deputat sifatida men ko'p orasida yuribman, tikuv mashinalari, pechkalar pishiradigan. Demak, sektorlar tomonidan ta'minlab berilmoqda. Bundan tashqari har bir boquvchisini yo'qotgan o'quvchiga forma uchun 500 ming so'm puldan yordam berildi. Qizlarimizga katta imkoniyatlar yaratib berilmoqda. Ular kelajakda xohlagan kasbini egallashi mumkin, xohlagan o'qishiga o'qishga kirib talaba bo'lishi mumkin. Men bu borada juda bir xursandman davlatimizdan. Vatanparvarlik tuyg'usi haqida aytadi.
Vatanparvarlik tuyg'usi haqida ko'p gapirganmiz. Sizningcha vatan nima? Yoshlar vatanga kerakli, keraklicha munosib bo'lishlar uchun qanday kuch-qudratga ega bo'lishlari kerak? Men vatanni onaga qiyoslayman. Vatan bu ona. Vatan bu sajdagoh. Yoshlarimiz mana shu vatanga munosib bo'lishlari uchun har tomonlama sağlam bo'lish kerak, aqlan yetuk bo'lish kerak, jismanan barkamol bo'lish kerak. Ana shundagina biz vatanimiz oldidagi burchimizni bajargan bo'lamiz. Ayni paytda bizni tomosha qilayotgan aziz yurtdoshlar, bizni kuzatishda davom eting. Agar qo'lingizda sehrli tayoqcha bo'lsa-yu, 3ta tilak aytishingizni so'rasa, siz undan nima so'rardingiz? Avvalambor yurt tinchligini so'ragan bo'lar edim. Keyin sağlık, salomatlik, ailevi xatirjamlik. Agar shu 3ta narsa bo'lsa, hamma narsaga erishish mumkin deb hisoblayman. Rahmat. To'g'risini aytganda, sizning ommaviy axborot vositalariga e'tiboringizni kuzatamiz. Sizningcha, jurnalist va blogerlarga munosabatingiz qanday? Ijobiy. Ijobiy munosabatdaman, chunki qarama qarshiliksiz hech qachon rivojlanish bo'lmaydi. To'g'ri. Hozirgi kunda davlatimizning siyosati ham mana shunday davlatchilik bilan xususiylikni bekorga hayotga tatbiq qilayotgani yo'q. Shuning uchun qarama qarshiliksiz rivojlanish bo'lmaydi deb hisoblayman. Munosabatim ijobiy. Rahmat. Farzandning yutug'i ota-ona, el-yurt, ilm dargohining ham yutug'idir. Sizning shu vaqtgacha erishgan yutuqlaringiz, yutuqlaringizdan quvonganlar kim? G'azabkoylar ham topilgandir balki. Shogirdning kamoli ustozning jamoli deyishadi. Men shogirdlarimning yutuqlari bilan hamisha faxrlanib yuraman. Bu yo'lda men Muhammad Yusufning muallim haqidagi she'rini hayotimga shiar qilib olganman. Quvonsa quvongan yutuqlaridan, yiqilsa ko'targan qo'ltiqlaridan. Bu aziz inson kim? Oddiy muallimda, oddiy muallim degan. Hozir to'liq nimani yodlab oluvdim, esimdan chiqib ketdi. Shogirdlarimizning yutug'i bizning yutug'imiz. Yana men shogirdlarimga o'qitaman. Ustozdan o'tmagan shogird shogird emas. O'quvchilarning tarbiyasizligi nimadan kelib chiqadi? Bunga kim yoki nima aybdor? Menimcha qarovsizlik. O'quvchining bo'sh vaqtini to'g'ri yo'naltirmaslik. Ota-onaning mas'uliyatsizligi deb o'ylayman. Agar biz vaqtida o'quvchilarni mashg'ulot bilan jalb qilsak, ularni nazorat qilsak, menimcha o'ylaymanki, bunday salbiy oqibatlar hech qachon bo'lmaydi. Yosh iste'dod egalari, ijodkor yoshlarga, butun shu yil farzandlariga samimiy tilaklaringiz. Mening sizlarga, yoshlarga samimiy tilagim shundan iboratki, sizlarga Xadicha onamizning sadoqatini, Tomaris onamizning mardligini, Nodira begim Uvaysilarning nafosatini tilayman. Yakuniy savolim, nima deb o'ylaysiz? Gazeta maktabga kerakmi? Albatta kerak. Men o'zim doimiy hamrohim deb o'ylayman gazeta jurnallarimni. Hali aytib o'tdim, e'tibor bergan bo'lsanglar. Men matbuot gazetasidan ta'limga doir gazetalardan tashqari o'zim ham har haftada gazetani kiosklardan olib turaman. Men eng o'zimning hobbim kitob o'qish, gazeta o'qish. Shusiz men hayotimni tasavvur qila olmayman. Samimiy suhbat uchun, ajratilgan vaqt uchun tashakkur aytamiz. Rahmat.